Bazar indi eyləndim bunu ya. Savdalar indi taşıb getibdi. Qımmat baxa buyum de qoya. İltimas dinlər xaşıb getibdi. Bazar indən vicdan soradım. Tərazigə tartıb verişdi. Narx qancə bolədi desəm, tekinge de bir qapını artıb verişdi. Muhabbatni yoniga bordim. Men de olsang shundan azgincha. Oling, oling, tekinga oling, kerak bo'lsa siz uchun qancha? Ya tavba. Xiyonatning ustida talash. Menga uncha, men uchun buncha qarz qavola bo'lib ketgan qalash. Qabohatning narxi ham shuncha. Do'stning qadri va narxi qancha bilmadim. Qanday chiqishim xudo biladi. Olmay qaytdim, ko'nglim tortmadi. Gumonlarning hidi keladi. Savdolaring chaqqon, ofarin. Butun umr yopib bo'lmaydi. Shuncha katta bozor bo'lsang ham. Oqibatni topib bo'lmaydi. Topib bersa bo'lgani edi. Yuragimni sotib to'lardim. Dunyo emas. Barchimdim yine. Bazarıdan insaf sorardım.